Opa mana yangi ko'chatlarni olib keldik. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Qulaylarda chiqaramiz. 9tasini 12 million 300 ming so'mdan chiqarib beramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Chorva 24 kanalini muntazam kuzatib borayotgan ijtimoiy tarmoq va YouTube kuzatuvchilari va Chorva 24 kanalini ashaddiy muxlislari. Hammalaringga mana shunday ko'chat buzakchalarida xolasa olib qo'yibdi. Mana Nurmuhammad akamdan da xolasa bir boshdan ma'lumotlarni olamiz. Bugungi hafta kunlarimiz 2026-yil 7-aprel sanasida turibmiz. Haftani seshanba kuni. Hammaga seshanba kuni xayrli bo'lsin va maroqli bo'lsin deb videolarimizni boshladik. Xudo xolasa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Nurmuhammad aka. Obunachilar bittadan laykni bosib, obuna bo'lib turinglar. Bundan da qulaylari chiqadi. Mana qo'llab-quvvatladilaring kecha tugadi. Mana yangi partiyalari keldi. Mana 9tasini 12 million 300 ming so'mdan chiqarib beramiz. Mana shu 9tasini aka, mana shudan to'qqiztasini. sanaganda men hozir bir qator ko'rsatib o'taman. Xudo xolasa, yeb ichar sog'liqlari nimadan o'tdi? Sog'lig'i somon quruq qasha yeyapti. Uyiga borgandan keyin bir haftaga yeb ichishi garantiyasi bor. Mana ko'rsating. Aka, nech puldan nech pulgacha bor bu yerda mana shu Böyle buqachalar? 15 milyondan 9 milyon 800 minggacha buzovchalarimiz bor. 15 milliondan 9 million 800 gacha. Bir joyga 12 million 300 ming so'mdan. 300 ming so'mdan bo'lsa mana shu 110 million 700 mingga bo'ladi-da. Tavakkal 110 million bersa yetkazib beramiz. Hammasini bir joyga olgan odamga 110 million. 110 million bersin. Hisobingiz chiqaveradimi aka? Tavakkal xudo bag'i. Nargilarni ham ko'rsating. Aha. Haqiqiy ko'chatlarning legendasini olib kelganmiz. Qonuni ham tekshirib olishaveradi. Bular gibridmi? 95 million bersa mana shu hammasi yetib boraveradi. Semental gibridmi bular? Semental gibrid qonuni tekshirib olaveradi. 100 tali, ha? 100 tali. Bo'ldi, gap yo'q aka. Yo'q olsa mana shu maydadan boshlaymiz, Mana ha? mana shu kichkintoyimiz bor. Znaga ham bir boshdan chiqiladi pastdan. Shunday biz ham xolasi mana akalar bittadan like bosib, video boshidan qo'llab-quvvatlab qo'yinglar. 85 ekan. Mana. Bo'ylari 85. Xudo xolasa olib baraka topadigan narsa. Mana uni obunachilaringizga Aha. 10 million demaymiz. 9 million 800 mingni xayriya qilib beramiz. Aka bunday gap. Men talashib tortishib o'tirmayman. Sababiki mana buzaklar o'zimizniki ozgina foyda qilsa sotiladi. Shuning uchun bo'ladigan narxini aytib aytib keting. Bo'ldi. Va oldi qochtisi yo'q. Bittadan laykni bosib, bittadan kommentga otangga rahmat deb obuna bo'ldim desa, Aha. mana 9 million 500 ming so'mga yetkazib beramiz. 9 million 500 ming so'mga vodiy bo'ylab. Bo'ylab yetkazib beramiz. Bo'ldi, gap yo'q aka. Otangizga rahmat. Mana shunday aka tortishmaydigan qilib, o'zimizni obunachilarga real narxini aytib o'tib ketaveradi. Mana 90 ekan, mana shved. Bo'ylari 90. Akalar hali ham obuna bo'lmay kuzatayotgan bo'lsalaring obuna bo'lib qo'yinglar. Sababiki mana bunday ko'chatlar kelganda kanalni yo'qotib qo'ymaysiz va birinchilardan bo'lib sizga yetib boradi. Qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ysalar. Oq quloq, oq tumshuq ko'rsatdi. Ana shuni yechib ko'rsatmasangiz bo'lmaydi aka. Bu shved ekan. Endi bu shved ishqibozlari aka, baribir video qilib tashlab bering deydi-da. Mana. Jonivor mana. Mashalloh, mana oq quloq, Mana. oq tumshuq. Hamma kelishgan. Gap yo'q, gap bo'lishi Yeyishini ham mumkin. ko'ryapsizmi qonini? Qoni 10 kunga ham berilaverar ekan garantiya. Yeb ichishiga garantiyasini beraman. Bo'ldi, gap yo'q. Aka, endi bu- Obuna bo'lib qo'yinglar. Arzonlari bizda chiqadi. Buni bo'yi 90, Aha. mana ikkinchisi, mana uchinchisi. O sal tortilib turibdi. Cho'karimiz. Uchtasi bitta chiqar ekanda demak aka. 9 Buni ham bo'yi 90 ekan. Aha. 11 million 500 ming so'mdan. 11 million 500 ming so'mdan mana shu uchalasi, ha? Bir joyga. Aha. Xayr kami sunnatini qilib beramiz, vodiy bo'ylab yetkazdirib beramiz. Bo'ldi, gap yo'q aka. Aka, mana shu to'rttasini bir joyga oldim degan obunachigachi, mana shu Uchtalasini bir joyga 44 million olsin. 44 millionga. Ha, hisoblamani 44 million olsin, vodiy bo'ylab yetkazdirib beramiz. Bo'ldi, gap Chiroyli yo'q kamini aka. ham qilib beramiz. Aka, mana shu buqalar mana dala buqasi deyiladi. Xudo xolasa bundan buyog'iga sizni dalangizga yoshingda olib borib qo'yib borsangiz, kuzgacha mana bunday katta-katta novvoslar bo'lib qoladi, xudo xolasa. Xudo xolasa bularni olsin, baraka topadi. Bittasini sotadi, uchtasi bekorga qoladi. Bo'ldi, gap yo'q aka. Narxlarni bomba qilib mana bunday Mana mana yerda yorishga qo'yingchi aka. 95 aka. 95. Ko'ring, mana jonivorni. Yosh o'ligi ham o'ta yosh. Yosh ekan, mana oyoq qo'llari stakan tuyoq, mana qaranglar. Mana. Mol boqishni bilmasang, ey mol olishni bilmasang targ'il ol dedi. 98 ekan. Targ'il olmasang bilib ol degan. O'zi pashti bo'yi bir xil ikkalasi mana sal tortilib turibdi. Necha bo'ylari? 98. 98 dan. Aha, eshikka Orasi o'zi. endi 1 santim, yarim santim kichkina bo'lishi mumkin. Bor 95 plisga olinsin. Buni 13 million so'mdan xayrini qilib beramiz. 13 million so'mdan kami Ikkalasi xayri bir bor. joyga 26 million so'm bo'lsa berib yuboramiz. Aka, kami deganda bulardan 50 ming, 100 ming o'tib bersami, dangal pul Chiroyli o'tasizmi? qilib o'tib beraman. Laykni bosib, obuna bo'ldim desa, chiroyli qilib o'tib beramiz. Akalar, mana shu buqachalarni tavsiya qilib qolamiz. Sababki, bu yelka Lekin holatlarini mana to'qol qaranglar. varianti olib maza qilib boqadi. To'qol. Mana busini ham aka, shunda shoxini kuydirib qo'ysalaring, mana o'ynab yotibdi. Xudo Hasan xolasa Husan to'qol bo'ladi ikkovsi ham bir qo'ra qilib boqaverasizlar, maza qilib. Bo'ldi aka, keyingisiga. Mana keyingisida 95 ekan bu ham. 95. Mana, o, mana bu ham oq quloq oq tumshuq. Mana shuni bitta oyoq qo'llarini ko'rsatib ketay mana. Stakan tuyoq ekan, mana yelka holatlari mana. Mana qaranglar. Mollar ko'chati zo'rda xolos aka. Bu 1 metr ekan. Bu haligisida mana shu ikkalasini siz obunachilarimizga Aha. 13 demaymiz. Aha. Yopishtirib ayting aka. Shu bu mol aka bittada sotilsin. Vallahi 12 million 500 ming so'mdan. 12 million 500 mingdan bo'ylari qancha chiqdi aka? Biriga 95. Biriga 95. Bo'ldi. Lekin olsin maza qilib boqadi. Jicha g'arib, jicha mehr talab xolos. 25 millionga belab 25 olishaver millionga ekanda. belab olsin. Bo'ldi, gap so'z yo'q aka. Mana mana endi bitta ko'chatimiz bor. Aha. Ash ko'chati bitta o'lchab shunda yechib bitta ko'rsatib qo'ysangiz ham mayli. Bo'ylari. Akalar mollarni yana yangilari ko'chatlaridan kelibdi. Xudo hammasi sizlar uchun, Chorva 24 obunachilar uchun, ashaddiy muxlislari uchun. Akalar, arzimagan mehnatimizni bittadan like bilan qo'llab-quvvatlab turing. Xudo xolasa sizlar uchun va qolganlar uchun ham manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Sizlar uchun xizmatdamiz. Oyoq qo'llari hamma yo'g'ini ko'rsating. Bo'lmay. Bittadan like bosib. Oyoq qo'llari stakan holatda ekan. Mana kalla boshlari. Hamma yo'g'i kelishgan jonivor. Mana u yelka holatlari ham mana shu ideal holatda ekan. Baraka topadigan bo'zakchi ekan. Xudo xolasa olgan odam maza qilib boqadi. Mana mana. O'zimizni obunachilarga Aka qarang, buni sheriklarini sotdingiz endi. Buni yengil qilib bo'shashga qilib qo'yib bering. bo'shashga 14 million 800 ming so'mga yetkazdirib beramiz. 14 million 8 ming so'mga vodiy bo'ylab Vodiy bo'ylab yetkazdirib beramiz. o'ylashmasin, ha. Xayr kami ham bor. Endi mana shu yerda 9 tasini ham boshida bir joyga aytib ketdingiz, yana bir qator aytib qo'yamiz, ha. 12 million 300 ming so'mdan mashina yetkazdirib beramiz. Agar 110 million pulim bor degan akalarga yetkazdirib beraveramiz. 110 millionga 9 ta mol. 9 ta molni yetkazdirib beramiz. Akalar, mana bunday variantlari ham xudo xolasa yo'q emas, bor. Mana bir joyga olsalaring yutasizlar. Sababiki, mana 9 ta odamni ham garantiyasi bitta odamdan Bitta bo'ladi. odamni olasizlar aka. Kasal tushar, bor 9 og'a akalarga 10 kunga yeb icharga garantiyasi bor. Bo'ldi. Gap yo'q aka. Yo'qasam mana shu buzoqchalarni qidirib, bozorga chiqib, qilolmagan akalarimiz xudo xolasa telefon qilishadi. Bir joyga sotasiz aka. Xudo xohlasa. Endi mana bu yerda molda haqiqiy legendalari ekan. Akalar sizlar uchun ko'chatlarni olib kelib qo'yibdi. Bularni bo'yini o'lchash haligi mayli o'lchab qo'yamiz. Bular ham 10 pilis ekan. biri 10 plus. 10 qarang. Orqalarini ko'ring. Orqa oldi bir xil. Bo'ldi aka, o. Gibrid varianti mana. Oyoq qo'llarini ko'rsating. Bahbaqalarni qarang, bu uzunlik holatlari ham, bu oyoq qo'llarini. Olib boqib maza qiladi. Bu qaranglar, bu. Bu qarcham yetmayapti, qarch. Mana shu qarchim bir 22 santimetr chiqadi menimcha mana. Ko'rinyaptimi? Shoxlari ham kuydirilgan holatda ekan, kuydirilgan ekan. Bir ekan buni. Biri 10 plusga eng kichinasi ham 1 metr chiqyapti. Bir boshdan varaqlab o'tib keting aka mana yerdan. Mana qara, mashalloh. Buni oyoq qo'llarini ko'rsating. Mana Gap yo'q. gibrid Bu 100 talik gibrid qonini tekshirib olaveradi akalar. Agar olgan odam xohlasa, ishonmasa qonuni tekshirib olishga ham haligisi bor varianti. Garantiyasi bor. Mana hammasi 100 talik gibrid. Qani? Mana akalar, mashalloh, mana buzakchalari qarang. Mana mana olsa Haqiq ko'chat ishqibozlari. Berdi egasi. Aha. Mana. Shoxi yo'q. Zavodskiy. Semental deb bergan ha egasi. Angusga gibrid dedi. Enasi semental, otasi Angus deb berdi. Mana akalar. Kalla holatlarini ham qarang. Tuxummi, tuxum ey. Ha, mashalloh. Olib boqib akalar maza qiladi. Eng kichkinasi ham 1 metr 1 chiqyapti. metr 1 plus. Bularni asli haligi emasi 1 plus 1ga olishsin. Mana ularni Shulardan o'lchab qo'ying, yana mollar ham 1 metr ekan deb o'ylab qolishmasin aka. Shtobi mana realni bo'lsin, olgan odam ham haligi adashib qolmasin. Biri 7 ekan. 1.7. Mana ikkinchisi mana chap o'ng tarafdan. Biri 14. Qarang, ana shu bitta ko'rsatib Mana. qo'ying. Ko'rsating, biri Biri 14. 15 ham chiqyapti. Biri 15 14. chiqyapti asli haligi. Mana ular asli bo'yiga emas. Bularni sort sifatiga aka. Sifatini boqaman degan obunachilarga. Haligisiga agar oldim degan obunachilaringizga Nech pul aka mana uni yopishtirib ayting. 90 millionga beraman. 90 millionga. Ha. Kami xayri bor. Kami xayri bor, bexayr emasmiz. Aka- Vodiy bo'ylab yetkazdirib beramiz. 93 million bersa Toshkentgacha yetkazdirib beramiz. 93 million bo'lsa Toshkentgacha ketaveradi. Ha? Ha. 95 emas, 93 million bersin, Toshkentgacha yetkazdirib beraman. Yo'q. Vodiy bo'ylab vodiyda olib qolamiz degan akalarga mana 90 millionga xayr kamini qilib beraman. Bo'ldi, gap yo'q aka. Mana narx narxlarni menimcha yorib deb o'ylayman. Agar Sababiki hammasini oldim degan akalarga 195 millionga yetkazdirib beraman. 195 millionga hammasi ketaveradi, 13 bosh. Ketaveradi, 13 tasi. Shunda qanchalardan to'g'ri keladi bir? Bilmayman, hisoblamadim. Tavakkal Xudo bag'i. Aha. O'zlari hisoblab olishaveradi, agar Hisoblab olishaveradi. hisobiga to'g'ri kelsa aloqaga chiqaveradi aka. Aloqaga chiqishaveradi. Aka, mana shu joyga mana shuni yechib ko'rsatmasangiz bo'lmaydi aka. Mana shunga havas qilganlar bittadan like deb bosib ketinglar. Mana shunday buqalardan 10 ta bo'lsin kamida. Obunachilarni uyida mana shunday 20 ta bo'lsin. Gap yo'q aka. Mashalloh. Havas qildim deb like bosib kami ikki otangga rahmat deb qo'ysin, kamida 20 ta bo'lsin. Molxonasida. Ah ah ah, mana qaranglar akalar, stoka holatlarini. Mana qaranglar, bo'yinda ham Maza qiladigan mana baqbaqalari ham mana shu tumshug'idan boshlanadi ekan. Mana shu tumshug'ini tagida mana buni nuqta to'sib ishdan turibdi. kelib, maza qilib dam olib ko'radiganda charchovlaringiz chiqib ketadi. Voy qarang jonivorda. Gap yo'q aka, gap bo'lishi mumkin emas. Xudo xolasa obunachilar shu bugun bori laykni gumbillatib bosib turishadi. Like bosib, kanalga otangga rahmat deb tursin. Bundan da chiroylilarini, bundan da qulaylarini olib kelamiz. Bo'ldi, gap yo'q Kanalni aka. yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Birinchi sizniki kanalingizga, uyingizga boradi, telefoningizga chiqadi shular. Albatta akalar, mana bunday sifatli variantlari kelganda kanalni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'yib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ysalaring, sizlarda birinchilardan bo'lib ekraningizda shunday paydo bo'ladi va ulgurib qolasizlar akalar, mana bunday ko'chatlar chiqqanda. Kimdir misol uchun olmoqchi bo'lsa qo'ni qo'shningiz yoki qavm qarindoshingiz, shtobi ularga ham yetib boradi, manfaatli bo'lib qoladi aka. Kimgadir foydangiz tekkan bo'lib qoladi. Xudo xolasa yo'qosam hammani chorvasiga Alloh barakasini bersin. Videolarimiz menimcha zo'r chiqdi deb o'ylayman. Xudo xolasa poddeshkada bo'lib tursalaring, bundan-da chiroylilarini, bundan-da sifatlilarini sizlarga olib kelib, Xudo xolasa chiroyli qilib pullarni yengil qilib yoritib boraveramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.